siz tasvirlarda ko'rib turganingiz Kanadaning Niagara ko'chalari transport vositalarining serqatnovligi jihatidan Navoiy shahriga juda yaqin. Piyodalar va boshqalarning harakatini kuzatar ekanmiz, yo'l qoidalarini buzish bilan bog'liq kichik bo'lsa-da biror kamchilikka duch kelmadik. Mana bu esa Navoiy shahridagi G'alaba shoh ko'chasi. Avtomashinalar signali tovushi quloqni qomatga keltiradi. Shoshma-shosharlik, yo'lovchi talashish, sabrsizlik va harakat ishtirokchilarining bir-biriga nisbatan o'zaro hurmatsizligi asossiz signal tovushlari bilan ifodalanadi. Jahlni jilovlay olmagan, kutishni istamagan, manzilga tez yetib borishni xohlovchi ba'zi haydovchilarning bo'lar-bo'lmasga besabab signal chalishlari odatga aylangan. Besabab chalinayotgan signallar yo'lni kesib o'tayotgan piyodani cho'chitib yuborishi, haydovchilarni sarosimaga solib, oqibatda turli xil baxtsiz hodisalar yuzaga kelishi mumkin. Qolaversa, bu insonlarning kayfiyatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Vaziyatdan kelib chiqib olib signal berish mumkin, lekin keraksiz joyga, masalan, mana kelib nima to'xtab yo kutib o'tirayotgan vaqtda sizning oldingizdan transport vositasi bo'lsa, u o'sha o'tirayotgan haydovchiga emas, o'sha o'tirgan o'sha yerdagi yo'lovchilarga ham ta'sir bor. Kolyaska surib ketyapti, vizapni signal berib, yosh bola qo'rqib qolyapti. Mana bunaqa stress holatlari bo'ladi-da. Yosh kattagan kerak bo'lsa stress holatlari bo'ladi. Yo'l harakati qoidalarining 48-bandi. Tovushli ishoralar aholi punktlaridan tashqarida boshqa haydovchilarni quvib o'tish haqida ogohlantirish hamda zarur bo'lgan hollarda yo'l transport hodisalarining oldini olish uchungina qo'llanilishi mumkin. Bundan tashqari barcha holatlarda signal chalish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 127-moddasiga muvofiq sababsiz tovush signali berish deya baholanib, bazaviy hisoblash miqdorining bir baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Yana bir kichik ogohlantirish. Viloyatimiz bo'ylab yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ushbu qoida buzarliklar uchun asossiz signal, maxsus red tadbirlari boshlab yuborildi.